Hozirgi aytadigan yangi qo'shig'imiz ashlik yosh shoir ukamiz Bahromjon Qobilov so'zi bilan so'nggi diydor armon bo'ldi otam bilan degan qo'shiq, marhamat. O'zga yurtga ketar chog'im kuzatgandi. Qaytib keldim ko'zimda yosh motam bilan. Dünyada mening uchun aziz inson so'nggi diydor armon bo'ldi otam bilan. So'nggi diydor armon bo'ldi otam bilan. Uyga kelsam uy to'ri bo'sh hullagan, sog'inchlardan yurak bag'rim lovullagan. Uyga kelsam uy to'ri bo'sh hullagan, sog'inchlardan yurak bag'rim lovullagan. Erkalatib meni kenja toyim degan. So'nggi diydor armon bo'ldi otam bilan. So'nggi diydor armon bo'ldi otam bilan. Hovlilardan ko'p qidirdim izlarini, kumsagancha aytgan shirin so'zlarini. Bevaqt tashlab ketdi o'g'il qizlarini. So'nggi diydor armon bo'ldi otam bilan. Onam yig'lar goh ko'ksimga boshin qo'yib, sen yo'g'ingda otangni ham qo'ydik berib. Roziliklarin olsam edi bir bor ko'rib. So'nggi diydor armon bo'ldi otam bilan. So'nggi diydor armon bo'ldi otam bilan. Yaratgandan haqlariga aylay duo, har so'zlari turmanov bir xotam uchun. Firdavs jannatidan joylar etsin ato, faqat shuni so'raydirman otam uchun. Faqat shuni so'raydirman otam uchun. Faqat shuni so'raydirman otam uchun.